Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun fors tilidan navbatdagi hikoyani o'qib tarjima qilishni boshlaymiz. Bugungi oladigan asarimiz Fors Gulshani degan bir asarning ilk hikoyasini o'qib tahlil qilib berishga harakat qilamiz. Bunda bir temirchining shogirdi haqida gap ketyapti. Mana suratga qaraydigan bo'lsak, bir temirchi va uning shogirdi bo'lib, kunlardan bir kun shu shogird o'zi ko'rgan va boshidan o'tkazgan narsa haqida hikoya qilinadi. Marhamat, ko'taramiz hikoyani. Mana bo'ldi, qaraymiz. Yek roz shogird ohangar az kenor کوهی میگذشت. نگاهی به سنگی افتاد که در اثنای ریختن آب سوراخ شده بود. شاگرد آهنگر با دیدن آن سنگ با خود گفت: ذهن و دل من از این سنگ سخت‌تر نیست که نتوانستم با سواد شوم. او دوباره به مدرسه رفت و با کوشش بیشتر به درس خواندن ادامه داد. سالها بعد همین شاگرد آهنگر یکی از دانشمندان بزرگ کشور خود شد. Ya'ni endi tarjimasiga keladigan bo'lsak, mana aytayapti, kunlardan bir kuni temirchining shogirdi bir tog' yoqasidan o'tib ketayotgan edi. Nogahon bir bu tosh tog'ning tepasidan yillar davomida tomgan suv natijasida teshik bo'lib qolgan ekan. Va shogird o'z ichida o'yladiki, nahotki mening zehnim va qalbim shu toshdan qattiq bo'lsa, bu bundoq emaski, mening qalbim savodsiz bo'la olmadi. Ya'ni u دوباره به madrasaga raft va bu to'qnashishdan keyin madrasaga qaytadan bordi va avvalgidan da kuchliroq intilish bilan, xohish bilan dars o'qishda davom etdi. Va bir necha yil o'tgandan keyin ushbu asli holatda temirchining shogirdi bo'lgan kishi o'z yurtining eng katta ko'zga ko'ringan mashhur bo'lgan olimlaridan biriga aylandi. Hikoyatda qancha ma'no bor? Ya'ni ilm izlashda odam hech qachon tinmasligi kerak. Bitta toshni ko'rib, undan to'g'ri xulosa chiqargan birdan o'qishini davom ettirib, o'zining o'sha madrasasi oliygohida o'qishini davom ettirdi va buning natijasida o'z yurtining eng ko'zga ko'ringan yetuk ulamolaridan bo'ldi va bu o'z xalqining, mamlakatining rivojiga o'z hissasini qo'shdi va natijada olamshumul natijalarga erishdi. Demak, biz ham joyda bo'lishimizdan qat'iy nazar ilm olishda davom ettirsak, rivojlantirsak, ham o'zimiz, ham xalqimiz, ham yurtimiz va mamlakatimiz uchun manfaatli bo'ladi. Umid qilamanki, kerakli xulosani har birimiz olamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'lasizlar.